Prezidentimiz hukumatga kasallikka qarshi vaksinani sotib olishga ko'rsatma berdi. Ayni daqiqalarda Prezident Shavkat Mirziyoyev navbatdagi video selektor yig'ilishini o'tkazmoqda. Tadbirda bugun O'zbekiston bo'ylab kasallik pandemiyasini jilovlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar chuqur tahlil qilinmoqda. Jumladan oxirgi paytda dunyoda infeksiya tarqalishi keskin tezlashib, jami kasallanganlar soni 19 millionga yaqinlashgan. Qurbonlar ham ko'paygani afsus bilan ta'kidlandi. Vaziyat g'oyat jiddiyligini 31 iyulda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti pandemiya bilan bog'liq xalqaro favqulodda holatni yana 3 oyga uzaytirilgani ham ko'rsatib turibdi. Mamlakatda oxirgi bir haftada 5 mingdan ortiq yangi kasal aniqlanib, jami yuqtirganlar soni 27 mingtaga yaqinlashdi. Eng yomoni bu kasallikka qo'shimcha tarzda asorati og'irroq bo'lgan pnevmoniya holatlari ham ko'paymoqda. Ushbu holatni inobatga olib, qo'shimcha choralar ko'rildi. Jumladan oxirgi 20 kunda kasallikni davolash o'rinlari 3.5 barobarga ko'paytirildi va qariyb 65 mingtaga yetkazildi. Joylarga qo'shimcha ravishda qariyb 800 ta test tibbiy yordam mashinalari yetkazib berildi. Qo'shimcha 4000 ta nafas berish uskunalari, portativ sun'iy nafas berish apparati, kislorod konsentratori olib kelinib, ularning soni 6.5 mingtaga yetdi. Aholi orasida kasallikning tarqalishini oldini olish va bemorlarni davolash bo'yicha olib borilayotgan tizimli ishlarni yanada kuchaytirilgan holda davom ettirishimiz zarur, dedi davlat rahbari. Xususan sog'liqni saqlash vazirligi, hokimlar va sektorlar rahbarlari kasallikni davolash bo'yicha har tomonlama tayyor bo'lishi, har bir bemorga kerakli tibbiy yordam ko'rsatilishi, ularning holatidan kelib chiqib shifoxonaga yotqizilishi va davolanishi uchun shaxsan javobgar bo'lishi qayd etildi. Joylardagi birlamchi tibbiy xizmat ko'rsatish tizimi ishini yanada jonlantirish kerakligi ta'kidlandi. Misol uchun poytaxtda oilaviy poliklinika, mobil brigadalar, maxsus poliklinikalar, 103 tez tibbiy yordam xizmati tizimining uzviy ishlashini ta'minlash hisobiga bir haftada sog'ayganlar ulushini 45%dan 58%ga oshirishga erishildi. Shu munosabat bilan bosh vazir o'rinbosari Behzod Musayevga hokimliklar va sektor rahbarlari bilan birga bir hafta muddatda Toshkent shahri tajribasi negizida hududlarda simptomsiz bemorlarni o'z uyida mobil tibbiy guruhlar yordamida ularning ko'mak va tavsiyalari asosida davolash tizimining joriy etilishini yakunlash vazifasi yuklatildi. Prezident Shavkat Mirziyoyev shuningdek hududlarda kasallikka chalinganlarni qabul qilish va saralash bo'yicha markazlarni tashkil etgan holda kichik shifoxonalarni o'z profiliga muvofiq boshqa turdagi va surunkali kasallarni davolashga qaytarish lozimligini aytdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi viloyatlar hokimliklari hududlariga Toshkentdan biriktirilgan ixtisoslashtirilgan markazlar va oliy ta'lim muassasalari rahbarlari ishini yanada samarali tashkil etishlariga har tomonlama ko'maklashishlari kerak, dedi Shavkat Mirziyoyev. Shavkat Mirziyoyev ta'kidlaganidek, har bir og'ir bemorni davolash taktikasi bo'yicha mamlakatdagi va xorijdagi malakali mutaxassislar bilan video aloqa orqali maslahat berish tizimini muntazam ravishda unumli ishlatish maqsadga muvofiq. Ma'lumki, bugun qator mamlakatlar sog'liqni saqlash va farmatsevtika tizimlarida kasallik davosini topish yo'lida tinimsiz izlanishlar olib borilmoqda. Misol uchun, Xitoy, Hindiston, Buyuk Britaniya, Rossiya farmatsevtika kompaniyalari yaqin vaqt ichida vaksina ishlab chiqarishni boshlash haqida xabar qilinyapti. Bosh vazir o'rinbosari Behzod Musayevga bir hafta muddatda yetakchi olimlar va tajribali shifokorlar bilan maslahatlashgan holda vaksinani xarid qilish va aholini vaksinatsiyasini amalga oshirish yo'llarini puxta o'rganib chiqish topshirig'i berildi. Kasallikning oldini olish, kasallikka shubha bo'lgan fuqarolarni shifoxonalarga yetkazish, karantin talablarini tushuntirish, bu jarayonda jamoatchilik nazoratini amalga oshirishda joylarda mahalla idoralarining ishtirokini keskin kuchaytirish kerakligini uqtirildi. Chunki odamlar turli xil masalalarda birinchi navbatda mahallaga murojaat qilishga o'rgangan. Respublika bo'yicha 9150 ta mahallada qariyb 40 ming odam byudjetdan oylik olib ishlaydi. Ularning oyliklarini ham joriy yilda qariyb 1.5 barobarga oshirib berdik. Shunday og'ir sharoitda nima uchun ular chetda turishlari kerak?
o'z aholisining ahvolidan yaxshi xabardor bo'lgan, qaysi xonadonda qanday bemor borligini, kimning yashash sharoiti qandayligini, kim yordamga, kim vrachga muhtojligini ulardan yaxshi biladigan boshqa odamning o'zi yo'q qaysi tizimda, deya ta'kidladi prezident. Buning uchun hokimlar va sektorlar rahbarlari har bir mahallada mahalla raislari, profilaktika inspektori va boshqa xodimlar, mahalla faollari va nuroniylar, mahallalarga biriktirilgan tibbiyot muassasalari xodimlarini birlashtirib, o'z hududidagi aholi, ayniqsa keksalar holidan kuniga xabar olish, kasallikda shubha bo'lgan va kasallikka chalinganlarni tez tibbiy yordam xizmati va shifokorlar bilan bog'lashni tashkil etishga bosh-qosh bo'lishlari shartligi ta'yinlandi. Shuningdek, ular yordamga muhtoj oilalarga oziq-ovqat, uyda davolanishga tavsiya qilingan bemorlarga dori-darmon yetkazib berish ishlarida faol ishtirok etishlari lozim. Bunga qo'shimcha ravishda ular mahalla hududida aholining zarurat bo'lmasa ko'chaga chiqmasligi va to'planmasligi, tibbiy maska taqib yurishi va ijtimoiy masofani saqlashi, to'y va tadbirlarni vaqtincha o'tkazmasligi kabi majburiy talablarni doimiy tushuntirishi va jamoatchilik nazoratini amalga oshirishlari shart va zarur, dedi Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev. Karantin 15 avgustdan keyin yumshatiladimi? Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasiga kasallik kirib kelishi va tarqalishini oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan joriy yilning 10-iyulidan 31-iyulga qadar mamlakatda kuchaytirilgan karantin tartibi e'lon qilindi. Bu bilan O'zbekiston dunyoda qat'iy karantinga qaytgan 2-chi mamlakat bo'ldi. Bundan avval xuddi shunday choralar Qozog'istonda o'rnatilgan edi. Karantin tugay deganda choralar 15 avgustgacha uzaytirildi. Xo'sh, 15 avgustdan keyin karantin yumshatilishi mumkinmi? Ushbu savolga 3 avgust kuni Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tgan brifingda kasallikka qarshi kurash bo'yicha maxsus shtab a'zosi Habibulla Oqilov javob berdi. Oldimizda salkam 2 hafta vaqtimiz bor. Agar 2 hafta davomida xuddi shu dinamika qayd etilsa, ya'ni o'tgan kunlarda kasallik qayd etilishi 700 dan oshgan bo'lsa va bugun 513 daga tushgan bo'lsak, keyingi kunlarda 500-450 qayd etilib, shu raqamlar atrofida kasallik aniqlansa, albatta 15 avgustdan keyin karantinni yumshatsa bo'ladi va biz ushbu taklif bilan Respublika maxsus komissiyasiga chiqishimiz mumkin, deydi Oqilov. Shuningdek, brifingda ishtirok etayotgan kasallikka qarshi kurash shtabi a'zosi Anvar Alimov ham masalaga nisbatan o'z munosabatini bildirdi. Karantin qilishda 3 asosiy masala bor. Birinchisi, kasallik tarqalishining oldini olish bo'lsa, ikkinchisi, kasallik tarqalishi yuklamasini sog'liqni saqlash tizimi qanchalik eplay olishi. Bugungi kunda biz ikkisiga ham tayyormiz, deydi Alimov. Yig'ilishda qayd etilishicha, karantinning yumshatilishi hammasi tugashidan dalolat emas. Asosiy talablar qo'lni yuvish, niqob taqish va masofa saqlash o'shaligicha qoladi. Kasallik kimlarga yuqmaydi? So'nggi haftalarda O'zbekistonda kasallikni yuqtirib olganlar soni tezlikda ko'payib bormoqda. Bu esa odamlar orasida xavotirga sabab bo'lmoqda. Natijada odamlarda kimlarga kasallik yuqmasligi haqida bilishga qiziqish ortib bormoqda. Ammo kasallikdan hech kim to'liq himoyalanmagan. Buni kasallikka qarshi kurash shtabi a'zosi Sevara Ubaydullayeva ham yana bir bor tasdiqladi. Shtab a'zosining ta'kidlashicha, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan bu kasallikka hamma chalinishi mumkinligi to'g'risida ma'lumot berilgan. Bugungi kundagi holatga to'xtaladigan bo'lsak, niqob taqib yurish va ijtimoiy masofa saqlash hamda imkon qadar o'zini alohidalaganlarga yuqish ehtimoli pasayadi yoki kasallik organizmga tushishi kamayadi. Brifingda har bir inson hayoti davomida ushbu kasallik bilan kasallanishi mumkinligi ham aytib o'tildi. Odamlar bilan muloqotni cheklagan insonlarga yuqmasligi mumkin. Lekin vaqt o'tib har bir inson hayoti davomida bu infeksiya bilan baribir to'qnashadi. Va shu davrda kasallik chaqirish qobiliyati kamaygan bo'lsa, kasalligi yengil kechadi, deydi Sevara Ubaydullayeva. O'zbekiston qo'shni Qirg'izistonga 560 ming dollarlik insonparvarlik yordami yubordi.
Bu haqda Qirg'iziston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vaziri Zamirbek Askarov ma'lum qildi, deb xabar bermoqda Kabar axborot agentligi. Yordam yuki 2000 tonna un, 9,5 ming dona kombinzon, 12 ming dona niqob, 25 ming dona qo'lqop, 500 dona himoya ko'zoynagi, 200 dona pirometr, 45 tonna xlordan iborat. Vazirning ma'lum qilishicha, xalqaro tashkilotlardan ham Qirg'izistonga qiymati 9 million so'mlik shaxsiy himoya vositalari, dezinfeksiya ishlarini olib borish uchun materiallar yetkazib berilgan. Mazkur yordam hududlar va sog'liqni saqlash tashkilotlariga taqsimlangan.